Qashqadaryo yo'l patrul xizmati xodimlariga onadan so'kinish mumkinmi? Fuqaroning onasi va turmush o'rtog'idan so'kkani aytilayotgan video tarqaldi. Onadan so'kingan Qashqadaryoning og'zi shaltoq yayi xodimlariga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlandi. Ma'lum bo'lishicha, voqea 5-yanvar kuni soat 9:10 larda G'uzor tumanida sodir bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Tekshiruv davomida xato va kamchilikka yo'l qo'ygan xodimlarga nisbatan qat'iy jazo choralari ko'rilishi ta'minlanib, tekshiruv xulosasi bo'yicha qo'shimcha ma'lumot beriladigan bo'ldi. Rossiyada romantik yigit sevgan qiziga archaning yulduzini olib bermoqchi bo'ldi. Farg'ona kanaliga cho'kkan bola haqida xabar berilgan edi. 22 dekabrda cho'kkan, 15 kun bo'ldi. Ot ham solib ko'rishdi, hali ham darak yo'q. Ota-onasi uchun duoda bo'laylik. Qanaqa usul bo'lsa hammasini sinab ko'rishyapti. Albatta chiqmagan jondan umid. Kim nima maslahat bersa, hammasini qilishyapti, albatta topilishi uchun. Xonanda Jasur Umirovga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi sudga oshirildi. U voyaga yetmagan qizning nomusiga tegishli ayblanmoqda. Xonanda Jasur Umirovga voyaga yetmagan fuqaroning nomusiga tekkani yuzasidan 2020-yilning 9-oktyabr kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan edi. Ma'lum bo'lishicha, hozirda jinoyat ishi tergovi yakunlanib, 5-yanvar kuni jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand viloyati sudiga yuborilgan. Navoiyda fan olimpiadasiga ketayotgan o'qituvchi va o'quvchi avariyaga uchrab vafot etdi. 5-yanvar kuni Navoiy shahrida maktab o'quvchilari o'rtasida fan olimpiadasining viloyat bosqichi boshlandi. Xabar berilishicha, Nurota tumanidan mazkur olimpiadaga 2 o'quvchi va 2 o'qituvchini olib kelayotgan Nexia avtomashinasi yo'lda avariyaga uchragan. Ular Nurota tumani xalq ta'limi bo'limi mudiri Bayramali Bobonazarovning ma'lum qilishicha, tumandagi 2-chi maktabning o'qituvchi va o'quvchilari bo'lgan. Mashina Qoraqarg'a dovonidan o'tayotganida yo'ldan chiqib ketgan. Oqibatda 1 nafar o'qituvchi va 1 nafar o'quvchi voqea joyida vafot etgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, hodisaga haydovchi tezlikni oshirgani sabab bo'lishi mumkin. Endi Qozog'istonda jonivorlarni azoblaganlar 2 yilgacha qamalishi mumkin. Qozog'istonda hayvonlarga tajovuz qilganlar 2 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. Bu haqda Qozog'istonning Ekologiya, Geologiya va Tabiiy resurslar vaziri Mag'zum Mirzag'aliyev ma'lum qildi. Odamlar nega hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lishlari aniq emas. Buni oqlash mumkin emas. Har kuni ijtimoiy tarmoqlarda mantiqsiz harakatlar e'lon qilinadi. Biz oqqushni bo'g'gan, itbaliqlarni kaltaklagan, itni haqoratlaganlarni ko'rdik. Shunga o'xshash faktlar juda ko'p. Shuning uchun jazoni kuchaytirish kerak, dedi Mag'zum Mirzag'aliyev. Vazirning so'zlariga ko'ra, bugungi kunda jinoyat kodeksining 316-moddasi bo'yicha jazoni kuchaytirish taklif etilyapti. Jarimalar ko'payadi, hatto qamoq jazosi tayinlanishi ham mumkin. Yaqinda ushbu qonun loyihasi majlisga yuborildi. Bundan tashqari, deputatlar va hayvonlarni himoya qilish bo'yicha faollar bilan birgalikda hayvonlarni muhofaza qilish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqildi. Uni amalga oshirish hayvonlarga insoniy va mas'uliyatli munosabatda bo'lishni ta'minlaydi. Har xil toifadagi hayvonlarni parvarish qilish bo'yicha umumiy va maxsus talablar belgilanadi. Shu bilan birga, hayvonlarga nisbatan har qanday shafqatsizlik uchun javobgarlik ilova qilingan qonun bilan ta'minlangan, deydi vazir. Ta'kidlash joizki, yangi hujjatda yovvoyi, uy, xizmat va qishloq xo'jaligi hayvonlariga nisbatan shafqatsizlikning oldin olish bo'yicha batafsil choralar keltirilgan. Veterinariya yordami, tegishli parvarish va hayvonlarni ko'ngil ochish maqsadida ishlatish qoidalari tasdiqlandi. Hayvonlarga nisbatan shafqatsizlikni targ'ib qilish taqiqlanadi. Ilhom Aliyev Tog'li Qorabog'da egallangan Shusha shahrini Ozarbayjonning madaniy poytaxti deb e'lon qildi.
Ushbu shahar 2020-yil 8-noyabrda Ozarbayjon qo'shinlari nazoratiga o'tgan edi. Men Shusha shahrini Ozarbayjonning madaniy poytaxti deb e'lon qilaman. Shusha bunga munosib. Fikrimcha, u nafaqat Ozarbayjonning, balki mintaqaning madaniy poytaxti deb hisoblanishi mumkin, deb aytgan Aliyev Ozarbayjonning yangi madaniyat vaziri Anora Kerimovani qabul qilish vaqtida. Ozarbayjon rahbarining ta'kidlashicha, Shushada tarixiy va diniy yodgorliklar tiklanadi. Bu borada ishlar boshlab yuborilgan. U yerga katta guruh jo'natildi. Uylar, tarixiy yodgorliklar, yetkazilgan zarar o'rganiladi va biz Shushani tiklashni boshlaymiz. Biz shaharning tarixiy qiyofasini tiklashimiz lozim, deb qo'shimcha qiladi Aliyev. Ozarbayjon rahbari Baku nazoratiga o'tgan Fizuli shahrida xalqaro aeroport qurish vazifasini topshirgan. Topshiriq berildi. Aeroport uchun joy tanlanmoqda. Joriy yilda kamida uchish-qo'nish yo'lakchasi tayyor bo'lishi lozim. Fizulidan Shushagacha yo'l qisqaroq. Fizulida aeroport qurilishi Shushaga xorijiy mehmonlarni taklif qilish imkonini beradi, deya ta'kidlab o'tadi Aliyev. U Ozarbayjon nazoratiga o'tgan barcha hududlarda madaniy obyektlar ro'yxatini tuzishni buyurgan va ularni buzganlarga nisbatan qonuniy choralar ko'rilishini aytgan. Tojikiston elektrdan foydalanishda cheklovlar kiritdi. Tojikistonning qishloq joylarida 5-yanvardan boshlab soat 23:00 dan ertalab 6:00 ga qadar elektr ta'minoti to'xtatiladi. Aytilishicha, ushbu qaror Nurek GES suv omboridagi suv sathi o'tgan yilning shu davriga nisbatan 4 metrga pasaygani sababli qabul qilingan. Manba energiya cheklovi qancha davom etishini ma'lum qilmagan. Ma'lumotlarga ko'ra, kuzda respublikaning qishloq joylari va tumanlari aholisi elektr energiyasining tez-tez va uzoq vaqt uzilishidan shikoyat qilgandi. Lekin 10-dekabrdan boshlab respublikaning barcha qishloq, tuman va shaharlarida elektr energiyasini uzluksiz va tunu kun foydalanib borilish imkoniyati yaratilgandi. Ekspertlarning fikriga ko'ra, Tojikistonning suv energetika resurslari bahor-yoz mavsumigacha ushlab turish uchun yetarli emas va ayni cheklovlarni tatbiq etish uchun shuning uchun ham muhim hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, Yangi yil bayrami kunida prezident Imomali Rahmon yana bir bor barcha Tojikiston xalqiga murojaat qilib, agar biz qishni muammosiz va qiyinchiliksiz o'tkazishni xohlasak, qishda elektr energiyasidan oqilona foydalanishni birinchi o'ringa qo'yishimiz kerak, deya ta'kidlagan edi. Yil oxiriga qadar Bitcoin 100 ming dollarga yetishi mumkin. Bu yil Bitcoinning narxi 100 ming dollarga yetishi mumkin, ammo bunday o'sish stavkaning vaqti-vaqti bilan pasayishi bilan amalga oshadi. Ushbu taxminni Hashkeep kripto investitsiya fond rahbari Yakov Barinski ma'lum qildi. Uning fikriga ko'ra, bir yil ichida dunyodagi eng mashhur kriptovalyuta 100 ming dollarlik dovondan oshishi mumkin. O'zbekistonda ko'p bolali oilalarga uy-joy ajratishda 16 yoshgacha 7 nafar va undan ortiq bolalari bo'lish talabi bekor qilindi. Vazirlar Mahkamasining aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini deganida qo'llab-quvvatlashga qaratilgan O'zbekiston Respublikasi hukumatining ayrim qarorlariga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Adliya vazirligi matbuot xizmati xabariga ko'ra, qaror bilan uy-joy sharoitlarini yaxshilashga muhtoj bo'lgan fuqarolarni hisobga olish, davlat uy-joy fondidagi turar joylarni taqsimlash va taqdim etish tartibi to'g'risidagi nizomga o'zgartirish kiritilib, ko'p bolali oilalarga uy-joy ajratishda 16 yoshgacha 7 nafar va undan ziyod bolalar bo'lishi lozimligi talabi bekor qilindi. Shuningdek, qishloq joylardagi kam ta'minlangan va ko'p bolali oilalarga qoramolni bepul berish shartlari to'g'risidagi nizomga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra, ko'p bolali oilalarga bepul qoramol berilishida voyaga yetmagan 5 nafar va undan ortiq bolalar bo'lishi lozimligi talabi bekor qilindi. Oila kodeksiga muvofiq 4 nafar va undan ortiq 18 yoshga to'lmagan bolasi bo'lgan oila ko'p bolali hisoblanadi. Agar 4 nafar va undan ortiq bolalardan 1 nafari yoki undan ko'prog'i ta'limning kunduzgi shaklida ta'lim tashkilotlarida o'qiyotgan hamda 22 yoshga to'lmagan bo'lsa, bu oila ham ko'p bolali oila hisoblanadi.